Shunday ayollar borki, qattiqroq yo'talganda yoki bo'lmasam aksirganda o'zi bilmagan holda siyib qo'yadi. Ya'ni o'zini boshqara olmaydi, qattiqroq yo'talib qo'ysa yoki aksirib qo'ysa yo zinalardan sakrab tushish natijasida shu holatda siyib qo'yish kuzatiladi. Bu narsa fanda sistaselli deyiladi. Ya'ni o'zi bilmagan holda siyib qo'yishi. Bunda o'sha tug'ruq vaqtida katta vaznli bola tug'ish natijasida o'sha yerdagi CD qopning muskullarining bo'shashib qolish natijasida CD qopning pastga osilib qolishi kuzatiladi. Ya'ni sistaselli deyiladi. Bunda ko'pchilik ayollar kimgadir aytishga uyaladi, xijolat bo'ladi, turmush o'rtog'iga aytishga uyaladi-da, butun umr shu prikladga qo'yib o'sha ayollarning taglik deymiz, ayollarning tagligi prikladga qo'yib yuradi. Yaqinda bir bemor keldi oldimga, yosh katta onaxon, 35 yildan beri shunaqa yuradi. 35 yildan beri shunaqa yurgan. Yursamda mana shu burjadan sakrab o'tsam yoki bo'lmasa zinadan tushganimda deydi, o'zim bilmay qoldi, sidishib ketib qoladi. Yo'talsam, qattiqroq aksirganimda sidishib ketib qoladi. Bu 35 yildan beri menga deyapti-da. Nimadan keyin bunaqa bo'ldi desam, o'sha 4,5 kilomi farzand tuqqandan keyin shu narsa sekinlik bilan rivojlangan. Bu yosh o'tgan sari, yosh katta bo'lgan sari rivojlanib boraveradi. O'sha taglik qo'yib yurgan, bu albatta bu yoqimsiz narsa, yoqimsiz hid bo'ladi albatta, noqulaylik keltirib chiqadi, turmush o'rtog'iga aytishga uyalgan, shunaqa qilib umr kechirib kelganda, bu ko'p ayollarda bor. Hozir ko'p ayollarda bor, o'sha shifokorga murojaat qilmasdan xijolat bo'lib, o'sha ayollar taglikini qo'yib yuradi. Biz nima qildik? Mana shu xonada 10-15 daqiqalik operatsiya o'tkazdik. Ya'ni o'sha yerdagi pastga osilib qolgan CD pufagini, CD qopini tepaga tortib, tikib chiqdik. O'sha yo'l to'g'rilandi. Ya'ni osilib turgan CD qopi to'g'rilandi. 3-4 kun bizda kuzatuvda bo'ldilar. Shu bilan ularga javob berdik. Bu kasallikdan butunlay qutuldilar. Endi haligi onaxonni xursandchiligini ko'rsangiz, o'zi 35 yildan beri qiynalib kelganda, 35 yildan beri 3-4 kun ichida yaxshi bo'lib qoldi. Shunaqa kasalliklarni mana shu yo'l bilan operatsiya qilib davolaymiz. Agar sizda ham shunaqa yo'talganingizda yoki aksirgan vaqtingizda o'zingiz bilmagan holda siyib qo'yish holatlari, CD chiqib ketish holatlari kuzatilayotgan bo'lsa, bizga murojaat qiling. 15 daqiqalik mutlaqo og'riqsiz operatsiya va operatsiyadan keyingi davrni ham mutlaqo og'riqsiz yo'llar bilan tezda bu kasallikdan qutulasiz. Pastda telefon raqamini qoldiraman. Agar sizda ham shunaqa shikoyatlaringiz bo'lsa, bizga murojaat qiling va biz sizga yordam beramiz.